Xudo xohlasa, ko'p sotiladi. Olib borib beraman. Arizni beraman, qonni nafasda beraman. Muammo yo'q. Yaxshi. Necha sotildi shunda shib? Yo'q, oq qolmadi. 164 ta nomer berdik. Hozir nomer turibdi. Ha, 164 ang. Tamam. Nomer ham shuning ichida. Nomer ham ichida, notarius ham ichida. Notarius ham ang. Bo'ldi, bo'ldi. Chegaralanmaydi, kerak. Bo'ldi. Nomer aytib qo'ying yana bo'lsa. 88lik 605 07 77. Bo'ldi. Sotildimi? Nechaga ketdi bu? 130 million. 136. 136 million. 21, 22. 21 ga 22. Necha yurgan? 26 ming lira. 26 ming yurgan. Metan gazlari bor ha? Propan balon. Propan. Avtomat aqib ang ava. Yaxshi kunlar mininglar. Sen qaranda siyirlar o'zi. Okean elinde. Endi Satildimi, brat? Nechaga ketdi, xudo xolasa? Ha? 24. 124 million. 85 ming yurgan, nechanchi yil? 21. 21. Родной mi? Bo'ldi, давай. Tayyor mashina ekan. Sotildi. 124 million. Uchinchi Cobalt bu endi, xudo xolasa, sotilgan. Hurmatli obunachilarimiz, shunday inomarka mashina kima kirdi chiqdi ishlari kerak bo'lsa, Moskva va Moskovskiy oblastda ilhomamiz bor. Sizlarni o'zlari uylaringizda o'tirgan joylaringizda ekkitib, yana uylaringizga ekkalib qo'yadi, hurmatli obunachilar. Chiqaverasizlar, ekranda WhatsApp nomerini qo'yaman. Bektudan ko'rib oldik nomeringizni deb esdan chiqmasin. Xudo xolasa, shunday inomarka mashinalarda Rossiya, Moskva va Moskovskiy oblastda kirdi chiqdi ishlaringizni qilib beradi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Sizlar bilan Husan Qurambayev. Haftaning oxirgi kuni, yakshanba, 2025-yil 28-sentyabr. Xudo xolasa, sizlarga Xorazm mashina bozoridagi Cobalt avtomobillarining narx-navolarni ko'rsatib o'tamiz. Shot spravka Midnight'dan to yili eski ko'nalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Videomizga like bosib qo'yinglar. Ekrandagi ikki Telegram kanal va Instagramga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kommentariy yozib qoldiringlar. Shu orqali bizning qilib turgan mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlagan bo'lasizlar. 25 metanlar ham bor deb turibdi. Shot spravkami endi? Nomeri bor, chexol polik ham bor. Ha. Ha, nomer ham bor. 4-pokoleniya metan qo'yilgan. Ha. Gaz dokumentlar ham bor, tayyor. Nomerlar ham bor unda, tayyor. 1000 kilometr. 1000 kilometr. Puli 170 atib beraman bitari. Bitadigan joyi 170, ha? Bir chexol qo'yadilar, bo'ldi. Beraman. Chexoldan berasiz. Bir bo'sh balon qo'yib beradi ekanlar, ha? Kredit, barter, договор, Hammasidan bor. Hamma variant bor. Yarim pulini berib, bankka solib ketaveradi. Nomer 99 629 88 88. 88 88. Urganchda mashina bu. Tayyor. Bo'sh balon qo'yasizlar, bo'ldi. Haydayverasizlar. Bu nechanchi yil ekan bu? 24. 24-yil. Yurgani necha buni? 14 ming. 14 ming ban tayyor. Havo metani bor. Metani bor, bo'sh balonlar. Kraska родная, ha? Buni puli nechasi? Bir 162 atib beraman. 162, 14 ming yurgan, 24-yil. Style. Tayyor. Tayyor. Xudo xolasa, haydayverasizlar. Bo'sh balonlar hamma joyi bor. Bu prostoy ha, pokoleniya ekan. Pokoleniya bor. Pokoleniya. GK2 yil bu? 23 benzinda 20 ming yurgan. 20 ming benzinda bu. Kraska родной bunda. Kraskasi kapotda bor. Kapotda bor. Ha, balon qo'yilgan. Bir ega bor. Bir ega. Mana yurgan 20 ming, monitorlar qo'yibdi. Puli necha so'm? Puli 145. 40. Yarim ming kelishamiz. Kelishiladi, ha? Tamam. Nomer ayting yana. 99 629 88 88. 88 88. Shuni. Gentra ham sotiladi ekan. Nechanchi yil bu Choco? 2018-yil. Yurganichami? 104. 104 ming yurgan. Краска bormi? Balonlar toza. Kapot düzenle. Qancha so'm buni? 120 million. Yuklar ham erishadi bitta ABS tormoz. Bokoylar ham minadi ekan. Ichki variantlar bor. Ichki variantlar bor. Договор, barter, kredit, Telefon 76 var mı? telefon nomer. 77 direkt. 034 71 31. 71 31. Nedan siz? Ivana mashina. 2025-yilda ishlab chiqarilgan, chiqqandan 2 yil bo'libdi hurmatli obunachilarimiz. Eng qizig'i договор ham beriladi. Shuni ekranni skrinshot etasalar, shu nomerga chiqaverasizlar xudo xolasa. Договор yarim pul berish kerakmi? 1 yilmi? 1 yil 1,5. 1 yil, 1,5 yil xullas. Style Midnight deydi-ku ish xili seni. 19 kilometr yurib turibdi ekan. Necha so'm puli? 166 million so'm. Kishiga kiradigan joy takalik qilgan joy. Bo'lajagi 164 million. Bo'ladi. Bormi yana Cobalt? Bormi bor o'xshaydi? Ha, buni juvayam bor. Ha, buni oq xilisi bor xohlasa. Yo'q, qora bor. Ha, Birisi bor. ha, bo'ldi. Yana bir debaysichi. Bu nechanchi yil bu? 19. 19 yurgani Yurgani 120 ming. 120 ming. Bo'sh balonlar. Diskalar ham almashgan. 117 million. Yurgani 122 ming. Kraskalari bormi? Kraskalar bormi? Nelarida bor? Arka eshik bilan kirilishda bor. Arka eshik, arka kirildi. Ha, bu eshikda keyin o'ng elda kirildi bor ekan. Chiqaverasizlar. Nomerlari shu 93lik 365 89 18 91lik 423 84 18 hurmatli obunachilar. Urganchli mashina endi bular. Shanli mashina utsam o'zim modim. Bo'ldi. Hurmatli obunachilarimiz, kim Rossiyadagi deport zapretlarini tekshirtirmoqchi bo'lsa, 100% aniq tekshirib beramiz. Javob 3-4 kunda chiqadi hurmatli obunachilar. Va ochiladiganlarni ham ochib beramiz. Telegram kanalimiz Bek Avia uzga o'tsangiz, statyalar bilan birma-bir tushuntirib yozib qo'yibman, qaysi birlarini ochsa bo'ladi, qaysi birlarini ochib bo'lmaydi hurmatli obunachilar. Hozirda bilasizlar, Rossiyaga borib ishlash uchun Gosusluqdan registratsiyadan o'tib, QR kod olish kerak bo'ladi. Bu ishlaringizni ham qilib beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Shu spravka 25 style. Necha so'm puli? 165. 165. Necha berasiz buni? Siz ham 164 ta berasizmi? Afon sizni nomerim ichida. Yo'q, yo'q. Sotdilar mana Xazon bilan. 22 kilometr yuribdi. Bermaysizmi? Telefonlar versinlar kelishamiz. Ya berasiz. Nomer ayting qani. 95lik 234 79 70. 79 70 ha. Nedansiz? Urganchdan. Gentra ham bor ekan, esiz aytib ketamiz. Nechanchi yil bu? 23 mi? Nechanchi yilga? 43 yurgan. 43 ming. Puli necha so'm? 187. 187 million. Metani bor, pokoleni, ABS bor, sideni, hamma bor. Gentralar. Bokoylar ham yanglanadi. Yo'q, yenilmaydi aslan. Yanglanadi. Puli necha so'm? 180. Родной mi o'zi? Metan gazda? Bor, bor. Pokoleni. Bo'ldi. Chiqaverasizlar. 2023-yil. Dark One Blue deyman endi buni. Ya Kinda Blue mu ya? Kinda Blue bu. Dark One Blue, Kinda Blue. 34 ming yurgan ekan 2023-yil. ABS'lar bor ha. Pul necha so'm buni? 148 million. Kirasi yo'qmi unda? Metan gazlari bor, tayyor. Telefon nomeri ayting. 90 903 37 70. 37 70. Avtomat korobka. Puli necha so'm dedik? 148. Ichki variantlar bor endi. Variant yo'qmi? No variant. Kredit bor bo'lgan, ay. Bu mu? Yaxshi. Bu 40lar bitami bu? 140lar naqd pulga. Bitinmi? Nedansiz? Eyvallah. Hayvon mashina. Chatib berasiz 41 mi? 45 bo'lsa beraman. 45 mi? Bolani. Nechanchi yil bu? 23 mexanika. Mexanika. Nechan yurgan? 70 ming. 70 ming balonlar paket. Kraska yo'qmi? Pul necha so'm? 150 million, ay. 140 ga bermaysizmi siz? Telefon nomeri ayting qani. 91 255 77 99. Nedansiz? 4 kunli mashina. Ichki mana siz ham shu kredit naqd, ha? O'zi hamma berib turibdi. Ha, kredit yo'q. Naqd, hushtir. Klaplar tuzilgan ha unda endi, ha? To'g'rimi? O'zingiz ichidan qachon olib haydagansiz yo'qmi? Bratniki bor. Ha. Простой. Ya bular mexanikalar 100 mingdan keyin keladi adashmasam. Avtomatlar tez keladi. Chiqaverasizlar 4 kilo mashina. 25. Ava, счет spravka 170 million. 170 million. Birinchi nomerni olib beramiz. Salkam 5 million chiqadi, to'g'rimi? Ha. Оформлясиdan 1 million 700 chiqadi. Общий 6 million 700. Buni ham qilib berasizmi? Hammasini qilib beramiz. 170 million so'm pul. Shuni ichida. Birinchi nomerni olib beramiz. Notariusdan ham to'lab beramiz. Полный bak benzin ham solib beramiz bonusini. Ya unda telefon nomerlar. Hali o'nday narxda bozorda hech kim yo'q. Bu baho degani 162, 163 milliondan Midnight degani bu. To'g'rimi? Ha. Yana. Benzin ham Chedana qilib kerak berasiz. bo'ladigan bo'lsa, izi bor. Izi bor. Telefon nomerlar ana 99lik 505 77 11. Bo'ldi. Bu qora Midnight endi bu. Midnight. Style necha so'm? Style 2024 yil 400 kilometr yurib turibdi probegi. Metallar qo'yilgan, programmalar tashalgan. Ava 4 tane yumshoq balon qo'yilgan 2 million 600 ming so'm. Ana chexollar ana ichida turibdi, evakor poliklari, hamma narsasi komplekt. Bahosi 168 million so'm pul. Polni bak benzin ham solib beramiz ichida. 100% tayyor yana hamma narsa salondan telefonlarimiz 99lik 505 77 11. Yine balonlar ham mana nuqtasida turibdi. 20 kilometr ham yurmayapti. Kredit hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Договор ham bormi ya o'zingiz bilan? Договор yo'q. Kredit nasiya savdo qilishimiz mumkin. Bo'ldi. Urganchdanmisiz? Urganchdan mana. Urganch shaharning mashina. 2025 yil Midnight. Bu nechani yurgan bu? 7000. 7000. Bu chiroyli bo'ladi ekan, ang berilani qo'yib ko'rasan qo'ysa. Chiroyli kelishli bo'lib turibdi. Kraska yo'q, toza родной. Metan gazlari bor. Поколение. Shuncha yo'q. Chasan mana pul shunda? 172 million. Поколение metan, 4 balon. Ne? Döşəgən, Ne заводской balonmi? Zavodskoy balonumuz. Ya, bir balon kamis ekan. Telefon nomeri ayting qani? 93 741 11 72. 174 million. 172. 72 mi ya? 4 поколение metan tayyor xullas. Midnight 7000 kilometr yurib turibdi. Bir avtomobil mashina ekanlar shunda. Bu 20 22 qachon yurgan bu? 28. 28 ming kilometr yurib turibdi. Pul necha so'm? 140 milyon. 140 million. Kelishtirib berasiz. Kirasi yo'qmi? Пятно bor. Baloni toza, bosxonada. Yurganchdan siz ha? Ichki variantlar bor endi og'a. İki şey, kvarter, sarter, hamma narsa. Договор yo'qmi o'zingiz bilan? Yo'q. Yo'q, menda turib beramiz bir oy. Bir oy. Bo'ldi. Chiqaverasizlar o'rganishlarini mashina, hurmatli obunachilarimiz. 2013-yil. Birinchi chiqqan vaqtimi endi bu? 13 bo'lsa? Boshda chiqqan. Sen yurdingiz? 34 ming yuribdi. Voy voy. Yurmabdi-ku bu. Qo'ydingiz o'xshaydi, Balon toza. Bo'ldi, bo'ldi. Eshikni ochib beklasak ko'rinadi-ku. Kraska toza. Kraska toza, mexanika. 34 ming yurgan. Puli necha so'm? Puli 113. 113 million. Kelishiladi. Yuza bitinmi? Naq, shitir. Yılan boqimi endi shep. 12 yil bo'libdi uni chiqqanina. Metan qo'ydingizmi? Metan bormi? Yo'q, qo'yilma hech. Metani yo'q. Qancha beramiz? 100 beramizmi buni? Shu kelishib qaytib beramiz. Telefon nomeri ayting. 91lik 91lik 993 993 70 71. 70 71. Nerdansiz? Qaymoq, qaymoq mashina. Zo'r. Qaysisi nedansiz rayondan? Nedansiz deyman? Xivadan. Xivadan. LC ekan. Bu eng ya konditsioneri yo'q o'xshaydi bunda. Yo'q, bosh. Eng простой LC. Chiqaverasizlar. Egadan. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, diska qo'shilar ekan lekin. Balonlar toza. Alma, assalomu alaykum. Sen 15-yil necha yurganda bu? 181 ming bo'libdi ekan. Konditsioner bormi yo'qmi bunda? Bor. Pul necha so'm aka? 105 million. Yuzning o'zini bitam? Kelishamiz. Kraskasi nechik bunda? Shunda chizilgan bor ekan. Kirchigi bor, shu yerda oldinda bir qarish yerida. Telefon nomeringizni ayting qani. 94 233 36 46. 36 46. Ходовой motor taraflama endi bu. Javob baqang. Mexanika. Metan gazi tayyor. Nedan siz? Urganchdan ahang. Urganchdan mashina. Olingan. 24 2000 kilometr yurgan. 2000 kilometr yurgan, salon holatida birinchi. Necha so'm bu? 159 kelishib beramiz. 159 2000 kilometr. Benzin dahi bu. Birinchi nomer tayyor 159. 59 Telefon nomeri ayting qani? 99dan Ava 160 30 70. 30 70. Qani nechki variantlar bor endi sizda? Naqd bo'lsa beradi. Shtir. Kreditlar narsalar tushunmasak. Qani to'g'rilasalar olaveradi, ha? To'g'ridan olsa agar kredit narsalar. Surakmi buni? Chat emasmi? Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeri aytdikmi? Tamam. Bo'ldi, Xazariston mashina ekan. 2020-yilda ishlab chiqarilgan GCV balonlari toza. Mexanika ekan. Простой metan qo'yilgan. 107 ming kilometr yurib turibdi, kraskasini chiqindi bunda. Kraskasi ish krel bilan kapotni yuzunda bor. Ichini o'tmaydi. Konditsioner bor ha? Hamma o'zi bor. Kapot ichini o'tmagan. Страшный удар yo'q deng. Puli necha so'm? Puli 115 million. Naqd bo'lsa 1 so'm, yarim so'm o'tib beramiz. Mashina zo'r. 115 dan pastga tusham. Ova, 1 so'm, yarim so'm past bo'ladi, naqd bo'lsa. Nomer ayting qanisi? 88lik 112 77 72. 77 70. Kredit oladigan bo'lsalar 8 million bilan ishi bitadi. Hozir 18 million. Garava qo'yib, ova. 3 million 700 dan chiqadi oylik to'lov. Vallah. Chiqaverasizlar. Bu nechanchi yil? 19 mi? Yurgan necha buni? 170 ming. Balonlarni tozasidan qo'yib chiqarib xudo xolasa. Пятно bor. Шумка yo'q. Nechan yurgan dedingiz? 170. Pulni necha so'm shundami? 120 million. Voy voy. Ochib bo'lmaydi ekan u. Telefon nomeri ayting. 95lik 242 necha? 77 00. Necha variantlar bor sizda? Shtirmi? Naq nedansiz? Bag'atli mashina naq pul berilar ekan.